assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar najot yo'li nomli ko'rsatuvimizga xush kelibsiz bugungi ko'rsatuvimizda sizlar bilan yuhanno bayon etgan xushxabarining o'n to'rtinchi bobidan o'rganishni davom etamiz oldingi ko'rsatuvimizda iso masih bizga xudoni ko'rsatish uni tanitish uchun kelgani haqida gaplashgan edik iso masihni tanib bilish orqali barhayot xudoni taniy olishimiz haqida va iso masihni bilgan iymon keltirgan odamning hayotida masih qiladigan ajoyib ishlari natijasida boshqa insonlarga ham xudoni tanita olishimiz haqida sizlar bilan suhbat yuritgan edik agar haqiqatan ham iso masihga iymon keltirgan bo'lsak bizlarda yashayotgan muqaddas ruhning kuchi bilan yangilangan hayotda ya'ni yaxshilikka kamtarlikka sevgiga rahimga va marhamatga tinchlikka sabr toqatga va shunga o'xshash ajoyib xususiyatlarga to'la hayot kechirishimiz lozim biz iso masih orqali hayotga ega bo'lamiz bizning o'zgarishimiz rabbimiz iso masih aslida kimligini bilishimizdan va masih orqali bizlar ham kim ekanligimizni va nimalarga egaligimizni anglab yetgan holda imon bilan yashashimiz orqali paydo bo'ladi yangi ajoyib hayotda yashashimiz uchun esa xudo bilan murosada bo'lishimiz kerak shuning uchun iso Masih rabbimizni sevib har bir kunimizni minnatdorlik bilan o'tkazishimiz juda muhimdir biz iso Masihni hammadan ham yuqori o'ringa qo'yib sevamizmi kimnidir sevish deganda de, nimani bildiradi avvalo aytib o'tishimiz lozimki tanimagan bilmagan odamimizni seva olmaymiz inson bilan yaqindan tanishib uning yaxshiliklarini mehribonligini ko'rganimizdagina bizda unga nisbatan sevgi uyg'onadi xalqimizda bola ham xulq atvori bilan mehr qozonadi degan hikmatli so'zlar bor ya'ni yosh bola o'zining yaxshi xulq atvori bilan ko'pchilikning sevgisini qozonadi o'zimizning o'rtoqlarimiz orasidan ham bir yoki ikkitasi bizga yaqin do'st bo'lganda nima uchun ularni yaqin do'st deb bilamiz sababi o'sha o'rtog'imizning yaxshi xususiyatlari bizda unga nisbatan bo'lgan hurmatni va sevgini oshiradi mana shu kabi rabbimiz iso masihni sevishimiz uchun uni yaqinroq bilib olishimiz lozim masihni tanib bilishimiz uchun bizda xudoning qimmatli kalomi bor injil kitobi bor kalomni o'qib iso masih bizning sevgimizga loyiqligini to'liq tushuna olamiz chunki rabbimiz iso masih osmondagi ulug'vor taxtidan voz kechib bizlarni qutqarish uchun o'zini kichik olib bu dunyoga oddiy inson qiyofasida keldi muqaddas kalomda iso qul qiyofasiga kirdi deb yozilgan shuningdek bizning gunohlarimizning jazosi uchun azob chekib xochda o'z jonini bizlar uchun qurbon qildi muqaddas qonini to'kdi kalom bu haqda mana shunday deydi fikr zikringiz iso masihnikiday bo'lsin iso masih xudoning tabiatiga ega edi shunda ham u xudo bilan tengligini mahkam tutmadi aksincha u bu ulug'vorlikdan voz kechib qul tabiatiga kirdi inson bo'lib tug'ildi u inson qiyofasida yashab o'zini past tutdi itoatkorlik bilan yashab hatto o'limga xochdagi o'limga ham rozi bo'ldi u o'zining ajoyib xususiyatlari bilan ya'ni adolati rahim shafqatliligi marhamati mehribonligi sevgiga to'laligi muhtojlarga yordam berishi bilan yomonlik va adolatsizlikka shaytonning va jin ajnilarining yovuz ishlariga qarshi turib ularni quvib chiqarishi bilan o'zini bizlarga namoyon qildi iso masihning qilgan ishlari buyuk qudrati orqali biz uning aslida kim ekanini taniy olamiz iso masihda biz gunoh qulligidan shaytonning hokimligidan qorong'ulik kuchlari ostidan va abadiy dozaq olovidan qutulganmiz xudoning ajoyib barakalariga quvonchiga tinchligiga ega bo'lganmiz iso masih orqali biz qullikdan xalos bo'lib xudoning o'g'il qizlari bo'ldik e'tibor bering kalom rabbimiz iso masih orqali qo'lga kiritganlarimiz haqida nima deydi uni qabul qilganlarning hammasiga esa unga iymon keltirganlarga u xudoning farzandi bo'lish huquqini berdi iso masih orqali ushbu huquqqa ega bo'lgan ekanmiz unda iso masihni sevishimiz lozim bu haqiqatni bilgandan keyin ham odam iso Masihni sevmasa baraka topolmaydi va marhamatlanmaydi iso Masihni sevish deganda qanday sevgi nazarda tutilgan sevgi o'zi nimani bildiradi sevgi faqat hissiyotlarga asoslangan tuyg'umi bilamizki haqiqiy sevgi faqat tuyg'ularga asoslanib ular bilan cheklanib qolmaydi haqiqiy sevgi o'z manfaatinigina izlamaydi aksincha sevgan odamining istagini xohish maqsadini bajo keltirishni xohlaydi masalan biz ota onamizni sevamiz deya turib ularning aytganlarini o'git nasihatlarini qabul qilmasak ularni sevganimizni ko'rsatadimi albatta yo'q agar ota onamizni sevadigan bo'lsak unda ularning aytganlariga amal qilamiz shuningdek rafiqangizni yoki eringizni sevadigan bo'lsangiz unda ularning muhtojliklarini istaklarini bajarishga tirishmaysizmi iso masih ham unga iymon keltirgan va ortidan ergashgan izdoshlariga shunday degan edi agar meni sevsangizlar amrlarimga amal qilasizlar kim meni sevsa mening so'zimga amal qiladi otam ham uni sevadi biz uning oldiga kelib u bilan birga yashaymiz Men yaxshi ko'rmagan kishi so'zlarimga amal qilmaydi sizlar eshitgan so'z meniki emas balki meni yuborgan otanikidir yuzaki so'zlar haqiqiy sevgi emas sevgi amalda tasdiqlanishi lozim iso masihning izdoshlari xudodan baraka olib masih bergan yangi hayotda yashashlari uchun va baxtli bo'lishlari uchun iso Masihni sevishlari uning so'zlarini buyruqlarini bajarish lozimligini o'rgatadi iso Masihni sevib uning so'zlarini bajarganimizda o'zimiz ham marhamat topamiz xudodan berilgan ruhiy barakalarga ega bo'lamiz agar xudoning so'zlarini va buyruqlarini bajarsak xudoning xohish irodasi bo'yicha iqbolimiz porloq bo'ladi oxirigacha baxtli ajoyib hayot kechirishimiz mumkin va o'z hayotimiz orqali xudoning buyukligini ko'rsatib nomini ulug'laymiz bu qanday ajoyib shunday emasmi chunki rabbiy iso masihning amrlarini so'zlarini bajarsakgina xudo bizga baraka beradi bizni ular orqali marhamatga boy qiladi qanday hayot kechirishni o'rgatadi bizga donolik beradi bular vositasida esa yaqinlarimiz ham marhamat topadilar xudo bizni atrofdagilarga yaxshilik qilishni o'rgatib yashayotgan jamiyatimiz uchun ham foyda keltiradigan yaxshi insonlar bo'lib yetishishimizga yordam beradi iso masihning barcha amrlari bizga yaxshilik uchun xizmat qiladi va hamma insonlar haqiqatni bilib olsinlar xudoning nomini ulug'lasinlar deb berilgan bundan tashqari masihning amrlari va topshiriqlari muso payg'ambar orqali berilgan amrlarga o'xshaydi ushbu amrlar insonlar zimmasiga og'ir yuk bo'lgan diniy talablar va qonun qoidalar ularga soliq yashashga yordam qila olmaydigan amrlar kabi emas iso Masihning amrlari topshiriqlari yengildir iso masihning amrlari bizni isoni tanib bilishga uning shon sharafini yaxshi ekanligini biz uchun qilgan barcha ajoyib ishlarini ko'rishimizni va shu orqali uni sevishga o'rgatadi shuning uchun rabbimiz iso masih og'ir yuk ostida yashayotgan insonlarga turli dinlarning inson tushunchalarining insonga yordam qila olmaydigan urf odatlarning yo'l yo'riqlarning va gunohning qulligi ostida shaytonning yolg'onlariga ishonganlarga shunday so'zlar bilan yuzlanib ko'zlarini ochib isoning oldiga kelishlarini chaqirmoqda matto bayon etgan xushxabarining o'n birinchi bobida iso Masih mana shunday deydi ey holdan to'yganlar og'ir yuk ostida qolganlar hammalaringiz mening oldimga kelinglar men sizlarga orom beraman mening bo'yin turug'imni taqib olinglar mendan o'rganinglar chunki men yumshoq ko'ngil va kamtarinman shunda sizlarning jonlaringiz orom topadi axir mening bo'yin turug'im qulay yukim yengildir hamma odamlar dinga e'tiqod qilganlar ham e'tiqod qilmaganlar ham talablari va istaklari ostida og'ir hayot kechirmoqdalar lekin rabbimiz iso masihning bizga bergan hayoti yengildir iso masih o'z amrlarini bizga berar ekan bizni yolg'iz qoldirib qo'ymaydi aksincha ana shu amrlarni bajarib yashashda bizga yordam beradi chunki biz bilan bitta bo'yin bo'yinturuqdadir hayotning turli vaziyatlarida biz bilan birga ana shu yukni tortadi qanday yashashimiz lozimligini o'rgatadi bilamizki traktorlar kashf etilmasdan oldin o'tmishda hatto bugungi kunda ham ko'p kambag'al mamlakatlarda yerni ot yoki ho'kizlar yordamida haydab ekishga tayyorlaydilar yukni yoki odamlarni tashish vazifasini o'tashi uchun ikki yoki bir necha otlar bitta bo'yin bo'yinturuqqa qo'shilib yurtilar edi yolg'iz bitta ot yukni tortishidan ko'ra ikkita ot bitta bo'yinturuq ostida yuk tortishi osonroq bo'ladi odamlarning faqat o'z aql bilimiga asoslangan urf odatlar va yolg'on dinlar ba misoli barcha yukni butun og'irlikni bitta ot ustiga yuklaganga o'xshaydi ular insonlarga yordam qila olmaydi. aksincha ularning yukini yana ham og'irroq qilib ularni bo'yinturuqqa solib umidsizlikda yashashga giriftor qiladi ana shunday soxta dindorlik haqida iso masih matto bayon etgan xushxabarining 23 bobida mana shunday degan edi ular ko bo'lmaydigan og'ir yukni birovlarga yuklaydilar o'zlari esa yordam berish uchun hatto barmog'ini ham qimirlatmaydilar qanchalar o'rinli aytilgan so'zlar rabbimiz iso masih esa o'sha yuklardan bizni ozod qildi buning ustiga o'zining qulay bo'yin turug'ini taqib olishimizni taklif qilmoqda chunki iso massihning bo'yinturug'i ya'ni topshiriqlari bizga bergan hayoti yengildir qudrat va donolik egasi bo'lgan rabbimizning o'zi bizlar bilan birga bo'lishni va'da bergan har bir ishda işte bizga yordam berishni va'da qildi iso Masih unga iymon keltirganlarni yolg'iz qoldirmasligini ularning yoniga muqaddas ruhni yuborishga va'da qilgan iso Masih bir muddat bu dunyoda bo'lishi lozim edi keyin esa yana ko'kka ulug'vorlik shuhratga to'la makoniga ko'tarilishi kerak bo'lgan ammo iymon keltirganlar bilan abadiy birga bo'lishi uchun va ularga doimo yordam berishi uchun boshqa xuddi iso kabi ya'ni iso bilan bir bo'lgan xudodan keladigan muqaddas ruhni bermoqchi edi bu to'g'rida iso masih mana shunday degan edi men otaga murojaat qilaman va u sizlar bilan to abad qoladigan boshqa homiyni yuboradi bu homiy haqiqat ruhidir bu dunyoga tegishli bo'lganlar uni qabul qila olmaydilar chunki uni na ko'rishadi na bilishadi sizlar esa uni bilasizlar chunki u sizlar bilan yashamoqda u ichingizda bo'ladi men sizlarni yetim qoldirmayman yana oldingizga qaytib kelaman bu yerda xudo uch birlikda o'zini ayon qilganini ko'ramiz qudrat egasi ota o'g'il ya'ni xudoning butun borliqni yaratgan qudratli kalomi bo'lgan iso masif va xudoning haqiqat ruhi bu imon keltirganlarga beriladigan muqaddas ruh albatta xudo yagonadir ushbu uchta alohida shaxslarda birlik bordir iso masihga imon keltirgan aziz birodarlar agar siz uch birlikni xudovandimiz haqidagi ta'limotni ongingiz bilan to'liq tushunmayotgan bo'lsangiz buning uchun xijolat bo'lmang yoki o'z imoningizga shubha qilmang chunki bizning ojiz cheklangan inson ongimiz bilan yagona xudoning qanday qilib uchta alohida shaxsiyatdan iborat bo'lishi uch birlikni tashkil qilishi va shu vaqtning o'zida yagona xudo bo'la olishiga tushunib yetishimiz juda qiyindir o'ylab ko'ring xudo borliqning qanchalar aqlga sig'mas darajada ulkan va cheksiz keng qilib yaratgan bular qanday qilib yaratilganligini biz ongimiz bilan olmaymiz. shunday ekan ana shu ajoyib ulkan va keng olam jahonni va undagi bor mavjudotni yaratgan qudrat egasi ulug' va ajoyib xudoning tabiatini uning qandayligini aniq tushunib olishning imkoni yo'q bu biz uchun buyuk sir va jumboq bo'lib qolaveradi xudoning uch birlikda ya'ni ota kalom va muqaddas ruhda yagonaligini imon bilan qabul qilib uning kalomi asosida biz buni qabul qilishimiz lozim ba'zi holatlarda hatto o'zimizning qandayligimizni to'la tushuna olmay qolamiz masalan inson tan jon va ruhdan iboratdir deyiladi bilamizki tan va jon bir biridan farq qiladi ruhimiz va jonimiz ham har xil bir biridan alohidadir biroq shunday bo'lsa ham biz bir butun insonmiz xudoning uch birligi ham bunga o'xshab uchta alohida shaxslardan iborat bo'lsa ham yagona xudodir albatta insonga qiyoslab keltirgan misolimiz xudoning tabiatini to'liq ifodalay olmaydi chunki xudoni inson so'zlari bilan yoki bizning tushunchalarimiz doirasidagi ifodalar va misollar bilan to'liq bayon qila olmaymiz shunday ekan biz faqat ishonishimiz kerak iso masih nima de. degan edi men otaga murojaat qilaman va u sizlar bilan to qoladigan boshqa homiyni yuboradi bu homiy haqiqat ruhidir ko'rib turganimizdek iso masihning ota xudoga murojaat qilib so'rashi bilan iso masihga ke iymon keltirganlarga boshqa bir homiy beriladi shu yerda boshqa bir homiy degan so'zga e'tibor beraylik muqaddas kalomning qadimgi yunon tilidagi asl nusxasida de boshqa deb tarjima qilingan so'z ikkita alohida yunoncha so'zlar bilan ifodalanar edi ularning birinchisi heteros so'zi ikkinchisi esa allos so'zi Heteros degan so'z boshqa degan ma'noni beradi ya'ni boshqa deyish bilan shu narsaning turi bir xil bo'lmaganligi nazarda tutiladi allo so'zi ishlatilganda esa boshqa boshqa narsalar bo'lib ammo turi bir xil bir biriga o'xshaydiganligini anglatadi masalan magazindan samsung degan mobil telefonni sotib oldingiz uyingizga kelib qarasangiz sizga koreyaning mahsuloti deb sotilgan samsung telefoningiz xitoyda chiqarilgan sifati past telefon ekaniga amin bo'lasiz shu payt jahl ustida hozir borib bu telefonni sotuvchiga qaytarib beraman va menga boshqa bittasini ber deb aytaman deysiz bu yerda boshqa bittasi degan so'z oldingi olganingizdan turib bo'yicha farq qiladigan boshqasini olmoqchi ekaningizni anglatadi boshqa bitta misol aytaylik siz bitta apple 6 iPhone'ini sotib oldingiz uyingizga kelganingizda turmush o'rtog'ingiz yoki qizingiz o'sha telefoningizni yaxshi ko'rib menga ham olib bering desa siz unga senga ham boshqa xuddi shunday telefon olib beraman deysiz bu yerda ishlatilgan boshqa so'zi turi bir xil bo'lgan bir ko'rinishga ega bo'lgan bir xil narsani anglatadi allo so'zi ham xuddi shunday bir turli bir xil tabiatga ega bo'lgan bir xil narsalarni anglatadi kalomda iso Masih boshqa homiy deganda yunoncha allo so'zi ishlatilgan bu esa shogirdlarning qalbiga kelishi lozim bo'lgan homiyning ya'ni haqiqat ruhining iso masih bilan tabiati niyati qayerdan kelgani bir xil ekanligini anglatadi iso masih xudo bilan bir bo'lgan ilohiy zotdir muqaddas ruh ham xudo bilan bir bo'lgan ilohiy zotdir iso masihning maqsadi ham muqaddas ruhning maqsadi ham bir xildir iso masih dunyoga najotkor va yordamchi bo'lib kelgan ya'ni odamzotni gunoh qulligidan xalos qilib ular yangi hayotga ega bo'lishlari uchun keldi muqaddas ruh ham osmondan yerga kelib odamlarga iso masihni tanitdi iymon keltirishlari uchun ruhiy ko'zlarini ochdi ularning qalbida masihga nisbatan iymonni uyg'otdi natijada odamlar iso masihga ishondilar endi esa muqaddas ruh iymon keltirganlarning ichida yashamoqda ularga kuch quvvat ato etib iymonda mustahkam hayot kechirishlari uchun himoyachi va yordamchi sifatida harakat qilmoqda shuning uchun biz iymon keltirganlarga berilgan muqaddas ruh najot topganimizning muhridir xudoning amrlarini bajarib haqiqatda yashashimiz uchun bu dunyoning qarshiliklariga qiyinchiliklariga bardosh bera olishimiz uchun muqaddas ruh bizga berilgan gunoh ustidan g'alaba qozonib yashashimiz uchun xudoning iso masih orqali ayon qilgan ajoyib najoti haqida xushxabarni insonlarga yetkazishimiz uchun va xudoyimizga sharaf keltiradigan iymonli hayot kechirishimiz uchun bizga yordamchi sifatida muqaddas ruh berilgan u kuch quvvat ato etadi bizlar yolg'onning farqiga borib haqiqat yo'lida yura olishimiz uchun muqaddas ruh ongimizni va qalbimizni haqiqatga ochadi shu bois muqaddas ruhga haqiqat ruhi deb nom berilgan chunki muqaddas ruh haqiqat va yo'l bo'lgan iso masihni anglashimiz uchun bizning ongimizni ochib isoning ta'limotini eslatadi osmondagi otamiz iso masih orqali bergan muqaddas ruhi masihga iymon keltirganlarning yonida va ichida bo'ladi muqaddas ruhning ishlariga faoliyatiga qarab biz uning ilohiy tabiatga egaligini xudo ekanini anglaymiz chunki hech bir zot xudo bo'la olmaydi ya'ni abadiy mavjud yani bo'lolmaydi hamma yerda barcha davrlarda imonlilar orasida va ichida bo'la olmaydi bilamizki abadiy bo'lish uchun hamma joyda barcha davrlarda mavjud bo'lish uchun xudoning tabiatiga ega bo'lish lozim bular orqali muqaddas ruh yaratilgan bir farishta emas shaxssiz mujmal bir kuch ham emas muqaddas ruhning o'ziga xos shaxsiyatini va xususiyatlarga ega bo'lgan zotligini ya'ni xudoligini ko'rsa bo'ladi dahriylar muqaddas ruhni tanimaydilar shu bois tan olmaydilar chunki ular iso Masihni rad etadilar iso masihni najotkor deb qabul qilganlar esa muqaddas ruhning ularga kelganini biladilar chunki muqaddas ruh kelganda bizning hayotimizda o'zgarish paydo bo'ladi biz, biz har doim yaxshi tomonga o'zgarib ruhning mevalarini berib yashaymiz shuning uchun qalbida muqaddas ruhga ega bo'lganlarni qanday farqlay olish mumkinligini kalom quyidagicha tushuntiradi ruhning samarasi esa quyidagilardir muhabbat sevinch xotirjamlik sabr toqat mehribonlik ezgulik ishonch muloyimlik va o'zini tuta bilish bu xislatlarga qarshi biror qonun yo'q iso masihga tegishli bo'lganlar o'zlarining xudbin istaklarini va ehtiroslarini xochga mixlab qo'yganlar ruh hayotimiz manbai ekan endi ruhning yetakchiligi ostida hayot kechirishimiz lozim shuhratparast bo'lmaylik bir birimizni gijgijlamaylik baxillik qilmaylik iso masihni sevib uning amirlarini bajarib yashaydigan odamni xudo ham sevadi iso massihga ke iymon keltirgan va unga itoatkorlik bilan yashaydiganlarning qalbida xudo ham muqaddas ruhi orqali maskan qiladi kimki iso masihga ke iymon keltirib uni sevib amrlarini bajarib yashasa xudo uning yoniga va qalbiga ruhi ila kirib yashaydi deb iso masih va'da qildi iso nima dedi kim meni sevsa otam ham uni sevadi biz uning oldiga kelib u bilan birga yashaymiz yaratuvchi qudratli xudoning o'zi bizlar bilan muloqot qiladi biz bilan birga bo'ladi qalbimizda iymonimiz orqali yashaydi bu qanday ajoyib xushxabardir xudo bizdan rozi bo'lib biz bilan birga bo'lishi biz uchun eng katta baxtdir iso masihning va'dasi qay darajada buyuk va aql bovar qilmas ajoyib va'dadir mana shuning uchun ham rabbimiz iso masihni sevishimiz va sevgimizni isoga bo'lgan itoatkorlikda ko'rsatishimiz lozim rabbimiz iso masihni taniganimiz uchun unga iymon keltirib sevganimiz uchun amrlarini bajarib yashasak xudoning amrlarini bajargan bo'lamiz shundagina xudo bilan tinchlikda yashaymiz va solih turmush kechirib yerdagi hayotimizda xudo kutgan ishlarni qila olamiz haqiqiy ma'noli va baxtli hayot kechiramiz chunki haqiqiy baxtiyorlikning asosi xudoning roziligini topishdan iborat va xudo bizning hayotimizdan nimani talab qilayotganini bilib uning talabiga binoan yashashdir ammo afsuski biz o'z kuchimiz bilan buni qila olmaymiz va hech qachon qila olmasak kerak chunki gunoh qilib har bir inson xudoning azali maqsadidan uzoqlashgan xudodan ayrilib xudoning ulug'vorligidan va barakalaridan judo bo'ldilar insonlar esa yana xudoga qaytish yo'lini izlab ko'pincha shaytonning aldoviga ishonib turli dinlar yo'l yo'riqlar va qonun qoidalarini o'ylab topganlar amallarimiz orqali xalos bo'larmiz yaratgan egamizga yana qaytib borarmiz deb o'z amallariga umid qilganlar ammo ularning hech biri barhayot xudoga olib bormadi va olib borolmaydi shuning uchun xudoning o'zi marhamati rahmdilligi sevgisi bilan osmondan yerga inson qiyofasida tushib keldi bizni o'ziga yaqinlashtirish uchun xudo bilan oramizdagi bizning gunohimizni va la'natning evazi bo'lgan o'limning to'lovini to'ladi iso Masih shu sababdan muqaddas qonini to'kib xochda biz uchun jonini qurbon qildi iso uchinchi kuni o'liklardan qayta tirilib o'limni yengdi unga iymon keltirganlarni xudo gunohidan o'tadi va o'zining farzandlari bo'lish huquqini beradi shu bois iso Masih shunday degan edi yo'l haqiqat va hayot menman otaning oldiga olib boradigan mendan boshqa yo'l yo'q hurmatli do'stim siz bularga iymon keltiring biz bugun aytgan ajoyib va'dalarga ega bo'ling aziz iymonli birodarim siz iso masihni chindan sevasizmi yoki o'zingizni gunohkor ehtiroslaringizni bu dunyoni va dunyoga oid bo'lgan narsalarni ko'proq sevasizmi hayotingiz haqiqatdan ham muqaddas ruh bilan boshqarilyaptimi ma? iso masihni sevaman tartiblilik va xudoning amirlari asosida qurilgan murosali hayot kechiryapman deya olasizmi agar imondan qaytib isoning amrlariga amal qilmay gunohda yashayotgan bo'lsangiz tavba qiling gunohdan qo'lingizni torting va Rabbiga qaytib keling o'zingizni past tutib uning huzuriga keling ikkinchi solnomalar kitobining 16 bob 9 oyatida shunday so'zlarni o'qiymiz egamiz yer yuzidagi hammani kuzatib turadi unga sodiq bo'lganlarga u kuch qudrat beradi qanday ajoyib so'zlar rabbimiz yer yuzidagi hammani kuzatib turadi sizga va menga e'tibor qilmoqda keling rabbimizni chin qalbdan sevaylik unga xizmat qilib amrlarini bajaradiganlardan bo'laylik iso masih rabbimizni sevishga amrlariga amal qilib yashashga egamiz xudo bizga kuch quvvat ato qilsin xudoyimizning shohligi kengayishi yo'lida zahmatli bo'lishimizda sevgi va shijoat bilan unga har bir ishda xizmat qilishimizda xudo bizga yordam va baraka bersin deb duo qilaman omin